Sen uchun qadrliga o'xshardi. G'ashimni keltiryapsan. Ay, Man yutqazdim. Kanaling o'zingda qolursin. Hoy. Agar yana oldimdan chiqsalaring, ko'tlaringni yoraman. Sal qolgandi-ya. Endi o'sha o'yin avtomatlarini oldiga yaqinlashmaymiz. Aytgancha. Hoy, Xobbin. Judayam terlab ketibsan. Shunaqami? Nima qilsam bo'ladi? Axir qizlarga ter hidi yoqmaydi-ku. Xavotir olma. Buni yechimi oson. Ushbu dezodorant muammoingni hal qiladi. Vau, qoyil. Yoqimsiz hiddan qutuldim. Endi mana atrofimdan qizlar ketmaydi. Bu hid bilan haqiqiy erkakligimni hamma his qiladi. Jangdan keyin albatta ushbu dezodorantni sepib olishni unutmang.